maktabda katta qoningizdan bering. He. Faqat o'zingni o'ylaysan, osh qozoniga botadi. Tarvuz bering. Sen sanama, evli. He, uyda ham sestiraman-ku. Ukam zdachni bera olasanmi? Hozir opa izob ketdi. Voy, chipirqi, u meni opam bo'lmaydi, xotinim bo'ladi. Prosta sinfdoshimga uylanganman. Yosh ko'rinsam mendami ayb? Aka, yosh bola ekansiz. Opani oldiga o'tkizsak bo'lardi. Yosh kattalarni hurmat qilsak bo'lardi. Voy, mengiru, qayringa qarab qolashdi. Bu kattami, kichkina? Pasportimni ko'r, 3 kunda kattaman bundan. Sinfdoshim bo'ladi, xotinim bo'ladi. Hayda! Tezroq yur. Bitirdim. Hozir muddi bo'lganmi? O'zidan kattaga uylanish, mana bola o'qituvchiga uylanib olganmi bu? Ha, o'qituvchimga uylanganman. Zamdekan, maktab direktoriga uylanganman. Bo'ldimi? Sinfdoshga uylanmayman, o'ylang. Voy boshim ey. Nima junurib ishondim ey. Ripsnegini 150 mingga salonga kirib, qo'rchaqday bo'lib kelsa, jilt etib uylanib olpan ey. Susurday bola. Sinfdoshga ham uylanasanmi ey? Tushunmadim. Nimani tushunmaysan? Mendan qari ko'rinyapsan, hamma kulyapti. Yana sensiraganing, vashiy ortiqcha. Xo'p dadasi, boshqa sensiramayman. Avshta tuqqanimdan keyin qari ko'rinamanda. Men ham boshqalarga o'xshab salonma salon yursam 18 yoshli qizdek bo'laman. Ey, rostdan ayib o'zimda. Salon yoborib olmish 4000 rasot qilsam parvardaday xotin bo'ladi. Hamma joy sog'lom bo'lsa. Ey, odamlar gapirsa gapiradi. Oyog'im yumoq qishib ketdi. Keyin undan ko'ra oyog'imni uqala. Nima? Ne? Teber davay etam chu. Ha, aka, videosini ko'rdingiz, mazza kayfiyat ko'tarib, nima imijimda ketaverasiz, ey? Yomon pishiqsiz, ey. Like bosib qo'ying, like bosib podpisasi qilib qo'ying, zo'rlari bor. Ya siz like bosib podpisasi qilsangiz, qadrdan xat keladi o'ylaysiz. Yo'q, bo'lmagan gap, ey, hech balo bo'lmaydi. Bosib qo'ysangiz, birinchi eng qaynoq videolar birinchi bo'lib ko'radi. Aka, siz uchun ijod qilyapmiz. Like bosib qo'yib, podpisasi bosib qo'yish zapadlo bo'lmasa kerak. Aka, opa, singil, uka, gazini bosingizlar. Zo'rlari oldida, davay, ket, qani, opa. Like, op, podpiska, aynanib ketasizlar. Sobir qo'rqmang, radardan xat kelmaydi, hech balo bo'lmaydi. Yomon pishiqsiz ey. Bostingizmi? Yangi videolarda ko'rishguncha.